Assalomu alaykum, hamshaharlar. Mana Toshkentimizning Uch Qahramon rayonida yangi avtodo'kon ochilibdi. Eng arzon, eng hamyonbop narxlar bizda. Xitoydan birinchi qo'lmiz. Birinchi bizda, keyin qolganlardan. Masalan, mana Televizor olasizlarmi? Shu paytgacha olyaptik. Ha. Ko'rib turgan чехол laringiz 490 ming so'mdan. Eng arzon, eng qulay narxlar bizda. Hamma mashinaga tushadi universal чехол lar. Mana shu ko'rib turgan tepadagi hamma чехол larimiz 280 ming so'mdan. O'zimizni milliy brendlarimiz. Pastdagi чехол larimiz esa 550 ming so'mdan. Ko'rib turgan Evakor po'riklaringiz JM mashinalarini hammasiga topib beramiz. Narxi 250 ming so'mdan. Optimga ham, donaga ham, aka. 250 ming so'mdan voy, zo'r gap bo'lishi emas. Man shuni olaman, menga bering mana shuni. Boshqasini ol. Yo'q, man pulimga olyapman, qarzga emas. Man shuni olaman. Ey, kim qarayapti man? Man shuni Ol, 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 shuni ol. Mana ko'rib turgan magnitofonimiz Diamond 2K 8 ga 128. Atiga 900 ming so'm. Mana bunisi esa 4 ga 64 Diamond 2K bular ham. Bularimiz atiga 800 ming so'm. Video registratorlarimiz Tombos brendiga tegishli 700 ming so'mdan, hamyonbobi 550 ming so'mdan. Mana bu yoqda 550 ming so'm, 470 ming so'mdan ham bor va eng oxiri 430 ming so'mdan. Va cheklanmagan holda Lenovo brendiga tegishli video registratorlarimiz ham 380 ming so'mdan topsangiz bo'ladi. Mijgar pultlarimiz ham mavjud. 909 1 million 240 ming so'm. 908 1 million 120 ming so'm. 906 pultlarimiz 600 ming so'm. 250 vatli estradniy kolonkalarimiz atigi 380 ming so'mdan. Bu kolonkalarimiz esa bazaviy kolonkalar hisoblanadi. O'zida пищалка si ham mavjud. Atiga 320 ming so'm. Spark akalarimiz mashinani oldi kolonkalari yaxshi chiqarmayaptimi? Mana bizda 140 vatli Diablo brendiga tegishli yaxshi kolonkalarimiz bor. Atiga 300 ming so'm. Kechirasiz. Mana shu ham menga yoqdi, как раз parkimga kerak edi. Bering, bering, bering. Videoga tushyapsiz, videoga tushyapsiz. Mana bu barlarimiz esa atiga 150 ming so'm. Aptechkalarimiz bor, kalpaklarimiz bor. Har qanday turdagi mashinaga tushadigan облицовка larimiz mavjud. Mana ko'rib turgan осветитель larimiz 35 ming so'mdan 60 ming so'mgacha. Mashina yuvadigan lattalarimiz 15 ming so'mdan 25 ming so'mgacha. Mashinaga kerakli bo'ladigan aksessuarlarning hammasidan mavjud. Mana ko'rib turgan осветитель larimiz. O'rtoqlar, Avtochexolchi Toshkent eng arzon, eng qulay ekan. Tan beraman. Mana hammasini oldim. Rahmat sizga, birodar. Reklamangizga gap qo'yishim kerak. Bang, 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 bang.